Navbatdagi bog'lanish. Qoraqalpog'iston Respublikasining Taxiatosh tumanida yangi zamonaviy imkoniyatlarga ega bo'lgan diagnostika markazi faoliyat boshladi. Endilikda hudud aholisi malakali tibbiy xizmatdan foydalanish uchun respublika markaziga borib yurmasdan shu yerning o'zida zamon talablariga javob beradigan tibbiy uskunalar orqali tibbiy tashxis va davo ishlari olishlari mumkin. Ayni paytda muxbirimiz Doniyor Iskandarov Taxiatosh tumanidagi muassasadan jonli efir orqali xabar beradilar. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum. Biz ayni paytda Energetiklar shahri deya atalgan Taxiatosh tumanidamiz. Bu yerda yaqindagina zamonaviy tibbiy diagnostika markazi qurilib, foydalanishga topshirildi. Ushbu diagnostika markazida aytib o'tish kerakki, eng so'nggi zamonaviy tibbiy qurilmalar, xususan EKG, MRT, ultratovush diagnostikasi va boshqa tibbiy uskunalar yordamida malakali mutaxassislar bemorlarga sifatli turda tibbiy xizmat ko'rsatish imkoniyatiga ega bo'lishmoqda. Shuni ham aytib o'tish kerakki, ushbu diagnostika markazi foydalanishga topshirilgandan keyin mahalliy bemorlar olis poytaxtga borib yurmasdan mana shu yerning o'zida malakali tajribali shifokorlardan tibbiy xizmat olish imkoniyatiga ega bo'lishmoqda. Ayni paytda bizning suhbatdoshimiz Taxiatosh tuman tibbiyot birlashmasi boshlig'i Ruzmetova Tabassum opa bo'ladi. Tabassum opa, mana shu ushbu diagnostika markazining faoliyati, bu yerdagi amalga oshirayotgan ishlar haqida o'zingiz batafsilroq kengroq turda aytib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Mana mart oyi biz tibbiyot xodimlari uchun juda ham quvonchli voqealarga boy oy bo'ldi. Xabaringiz bor, 18 martda hurmatli prezidentimiz biz tibbiyot xodimlari bilan ochiq muloqot o'tkazdilar va qator vazifalarni oldimizga qo'yib berdilar. Va bu vazifalarni bajarishda bizga ishonch bildirdilar. Ya'ni biz xalq bilan davlat orasidagi o'sha ko'prik vazifasini bajarishimizga ishonch bildirdilar. Shu ayni shu mart oyida bizga o'sha energetika vazirligi tarafdan Taxiatosh tuman issiqlik elektr stansiyasi aksionerlik jamiyati tarafdan beg'araz yordam sifatida mana shu zamonaviy uskunalarga boy, hozir mana aytib o'tganingizdek, tibbiyot muassasasi bizga beg'araz topshirildi. Bu juda katta imkoniyatlarga ega bo'ldik degani. Demak, shu bilan birgalikda bu yerda zamonaviy MRT, EKG, videokolposkop, FGDS apparati, raqamli rentgen apparatlari mavjud. Bu esa xalqimizni zamonaviy diagnostikadan xabardor bo'lishga va kasalliklarni profilaktika qilishga juda katta imkoniyat yaratadi. Mana hozirgi paytda bu yerda bizni tuman tibbiyot birlashmamiz 75504 nafar aholiga xizmat ko'rsatadi. Mana shu 75504 nafar aholidan tashqari agar bizga lozim bo'lsa, biz Qoraqalpog'iston Respublikasining har bir tumanida bizga keluvchi bemorlarga ham xizmat ko'rsatish nimasiga egamizda, qobiliyatiga egamiz. Bu yerda demak 52 vrach, 52 nafar tibbiyot xodimi xizmat ko'rsatadi. Bulardan 21tasi vrachlar, 21ta vrachimizning 8tasi oliy toifali shifokorlar, qolganlar birinchi toifali shifokorlar. Bu shifokorlarning hammasi o'z malakasi toifasiga ega, juda yaxshi ish tajribasiga ega shifokorlar. Demak, bu maskanimizni ish boshlagandan biz juda xursandmiz. Mana shuning uchun bu shaxsan prezidentimizga o'zimni minnatdorchiligimni aholi nomidan va tibbiyot xodimlari nomidan bildirishga ruxsat etasiz. Rahmat. Aytib o'tish kerakki, mana shunday muassasalarning samarali faoliyati aholiga navbatdagi qulaylik yaratishga, aholining roziligini ta'minlash yo'lidagi navbatdagi biz sobit qadam deb aytishimiz mumkin. Bizda hozircha shular. Rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, biz Qoraqalpog'iston Respublikasi Taxiatosh tumani bilan doğrudan doğru efirda bog'landik. Sorunimiz esa davom etadi.